Har kun bu manzilda qaynaydi hayot. Maqsad mehnat qilish va taraqqiyot. Korxonaga mehr dillarda bayot, ahil jamoamiz. Birlashsak kuchmiz. Biri ishchi, yana biri muhandis. Kimdir rahbar, kimdir usta, yosh shogird. Har birining o'rni qadrli, aziz, barchasining bori eng katta davlat. Kimdir tanqid qilar, bizda iftixor. Goho qiyinchilik, ba'zida sinov. Yarim asrdan ko'proq toblangan dargoh ahil jamoamiz. Birlashsak kuchmiz. Kimyogar shunchaki qilmaydi mehnat. Qalbida shijoat, dilda qat'iyat. Urib turgan yurak mehrdan darak. Ahil jamoamiz, birlashsak kuchmiz. Ulkan niyatlarni ko'zlagan yo'l bor. Bunda goh mashaqqat va yutuq bisyor. Lek ortga chekinmas katta jamoa. Yaratganning o'zi bizga madadkor. Imkondan parvozga shaylangan qushmiz. Ahil jamoamiz, birlashsak kuchmiz.